odamlar qanday paydo bo'lganligi haqida ma'lumot berishingiz, Qur'ondan qanday ma'lumotlar kelgan, odamzodni qanday paydo bo'lganligi. Qaysi jarayondan boshlay? Ota-onangiz bilan bo'lgan munosabatdan keyingi jarayondanmi? Yoki odam ato va momo havoning yaratilishi, ular bir-biriga kim deb hisoblanadi aynan? Xo'p, odam bilan savolingiz qaysi birini javob beray? O'rtada bo'lmay turaman desiz, savolingizga javob beraman. Birinchi bergan savolim, odamzod qanday paydo bo'lgan? Odamzodni Alloh taolo yaratgan va hech narsadan yaratgan. Hech narsadan. Buni falsafada qidam falsafasi deydi. Siz falsafa o'qiganmisiz? O'qiganman. Qidam falsafasini bilasizmi nima degani? To'liq bering, ma'lumotingizni to'liq bering. Mana aytayapman. Qidam falsafasini bilasizmi? Ma'lumot bering, o'zingiz bilgan ma'lumotlaringiz. Men bilamanda, sizga hozir ma'lumot bersam, agar falsafa o'qimagan bo'lsangiz, yana ko'rmayapman deb turaverasiz. Shuning uchun so'rayapman sizga. Qidam falsafasini bilasizmi? Tepada berilgan gaplaringizga men siz ko'rmagan narsalarni ko'rmadingiz deb yuzingizga solganim yo'q. Gapiravering, eshityapman. Qidam falsafasini bilasizmi? Ma'lumotingizni bering, deyapman. Qidam falsafasini bilasizmi? Siz menga bergan savolingizga ko'ra qidam falsafasiga ko'ra javob berishim kerak. Qidam falsafasida tasalsul botil degan qoida bor. Tasalsul botilni agar tushunmasangiz, men odamning paydo bo'lishi to'g'risidagi nazariyani aytaman, siz nima degani deb turaverasiz, ya'ni tushunmaysiz. Shuning uchun aytayapman. Odamni paydo bo'lishligini isbotlaringizni mana guruhga tashlashyapti. Yozilgan har bitta narsani o'zlari qo'ldan kelgancha bu qizga bu qizga dalillarini ko'rib siz, sizga savol berdim. Falsafam. Siz pushaymon bo'lmang. Sizni biz islomga olib kirishga majbur emasmiz. Sizni dinga hech kim majburlamaydi. Siz xohlagan narsangizga ishonishga, ya'ni ixtiyorlisiz. Xohlang qurbaqaga ishoning, xohlang maymunga ishoning, xohlang o'zingizni fikringizga ishoning. Lekin gapimni to'p tugataman. Bo'ldi, men javob beraman. Qidam degan falsafa bor. Arastuni asosiy oldinga qo'ygan falsafasi botil falsafa. Tasalsul botil degan falsafani ya'ni Farobiy o'rtaga qo'ygan. Farobiy aytadiki, dunyoda vojibul vujud bilan mumkinul vujud degan narsa bor. Vojibul vujud bu Alloh taolo. Borliqni yaratuvchi zot bo'lishi shart. Vojibul vujudni falsafiy ma'noda isbotlagandan keyin endi vojibul vujud mumkinul vujudni yaratishligi shart deydi. Ya'ni vojibul vujudga ya'ni majbur emasdan lekin yaratadi. Qanday yaratdi desa, u vojibul vujud sifati bilan yaratgan. Ya'ni odamni yaratishlikda Alloh taolo hech narsadan andoza olmasdan yaratdi. Bol dedi, bo'ldi. Tuproqdan yaratdi, loydan yaratdi. Bular barchasi biz insonlarga bir ishni qilishimizda tartibli amal qilishimizga tarbiya xolos. Lekin asli tagini surishtirsa, Alloh taolo hech narsadan yaratdi. Hech narsadan foydalangani yo'q. Alloh taolo bol dedi, bo'ldi, inson yaraldi. Keyin insonni tabiatini tuproqdan bo'lishini xohladi. Biz tuproqdan yaralganmiz. Yaratilganligini siz rad etasiz, shunaqami? Yo'q, aytayapman-ku buni. Tuproqdan bo'lishimizni xohladi. Bizni tabiatimizni tuproqdan bo'lishimizni xohladi. Asli bosh yaratilishligida hech narsadan foydalanmasdan yaratdi. Lekin bizni tuproqdan tabiatimizni xohladi. Yaratdi, odamni yaratgandan keyin odamni o'zidan, aynan o'zidan uni jinsini yaratdi, ikkinchi jinsini. Odam erkak edi. Erkak kromosomalardan tashkil topgan, ya'ni asosan 90%gacha va uni jinsidan ayol jinsini yaratdi. Agar ayolni temirdan yaratgan deydi, erkak hech qachon ayolga intilmas edi. Ayol ham erkakka intilmas edi, qiziqmas edi bir-biriga. Aynan bular tabiatan bitta moddaning natijalari. Ikkalasi ham tuproqdan yaratildi. Tuproqdan yaratildi. Bular ikkalasi Alloh taoloning ilk yaratilgan insoni, inson zoti. Bizni odamni, ya'ni odam bizni otamiz birinchi, Havo onamiz. Va odam bilan Havvodan farzandlar tug'ilishi boshladi. Endi bu yog'i farzand davom etishligi. Davom etaymi yo yuqoridagi savol bormi? Savol bor, tabiatda deganda nimani nazarda tutyapsiz? Ana loydan, kechirasiz, tuproqdan. Ha, tuproq tabiatidan. Tabiatini nima nazarda tutyapsiz? Nimaga boshqa manbalardan tuproqdan yaratildi, deyapti-ku sizga kelgan payda tabiatini hech narsadan
İnsan yaratılıp tabiatını tuproqdan yaratdı deganda tabiatım deganda nima nazarda tutayotganingizni tushunmayapman. Mana hozir siz bilan biz o'lsak nimaga aylanamiz? Tuproqqa demoqchisiz shunaqami? Yo'q, demoqchi emasman, sizga savol beryapman. Yo'q, siz nima shishaga aylanasizlar? Mumkinmi? Siz shishaga aylanmaysiz-u, tuproqqa aylanasiz siz ham. Mana shu tabiatni xohladi deyapman Alloh taolo. Siz ham, men ham tuproqdanmiz, ya'ni. Hayvonlarchi? Ular ham tuproqdan. Qandaydir научный факт келтира olasizmi tuproqdanligi haqida? Qandaydir argument yoki fakt yoki bo'lmasa video lavha ha? Tuproqdanligi. Ha, keltira olaman. Keltira olaman. Keltiring. Hadislardan emas, Qur'oni Karimdan emas, Injildan emas. Haqiqiy qanaqadir real bormi? Ha, bor. Real. Real, ha, real. Xo'p. O'lsangiz nimaga aylanasiz? Nima? O'lsangiz nimaga aylanasiz? Yo'q. Yo'q, men sizga olimlar o'tkazgan real dalilni lichkamga tasha olasizmi yoki siz guruhga tasha olasizmi deb savol. Yo'q, sizga olimlarni, sizga olimlarni o'tkazgan tadqiqotini tashlasam zaten tushunmaysiz, chunki o'lgandan keyin tuproqqa aylanishingizga ishonmayapsiz. Yo'q, siz boshqa masalaga o'tsak bo'ladimi, bolalar? Yo, siz sizlarga men sizlarga argument berdim, qizlar, qizlar, o'lganinglarda shishaga aylanasizlarmi, tuproqqa aylanasizlarmi? Real javob beringlar. Domlar, bu yerda faqat men qiz bo'laman, qolganlar yigitlar. Yo, ikkita siz atrofingizdagi ikkita xotin ham savol beryapti. Sizlar savolga javob beringlar, qizlar. O'lgandan keyin tuproqqa aylanasizlarmi yoki shishaga aylanasizlarmi? Jiddiyroq mavzuga o'tsak bo'ladimi? O'tamiz hozir, mana buni tugatib qo'yaylik. Konkret savol berishyapti qizlar. Abror aka, mana yo, shunga javob oling. Ulardan menga hozir menga dalil keltirdi dedi bular. Qizlar, sizlar o'lsanglar shishaga aylanasizlarmi, tuproqqa aylanasizlarmi? Realni dalil keltiring. Dalil mana aytayapman, sizga savol. Yaralganligimiz haqida. Aynan, inson o'shandan yaralyapti. İnsan, ben sizge keltiraman. İnsan bir tomchi maniydan yaratıldı o'zi asli. Keyingi etapda. Siz hozir qo'lingizga bir tomchi manini berse, odam yarata olmaysiz. Mani degani hech narsa deganimi shunda bu yerda hozir? Yo, mani degani sperma degani. Buni tushuntiribmi? Sperma ekanligini bilardim. Hozir manidan yaratildi deyapsiz. Oldingi gapingizda hech narsadan yaratildi deyotgandingiz. O'rtada tabiatni tuproqdan yaratildi deyapsiz. Chunki etap-etap aytayapman-da. Boshlanishi hech narsadan, keyin tabiatni tuproqdan, keyingi sulola maniga bog'langan. Hammasi zanjir silsila. Men sizga bekorga boshida aytganim yo'q. Falsafani o'qimagansiz. O'qimagan narsangizga ko'ra savol beryapsiz. Tuproqdan yaratilganimizga real dalil so'radingiz, nimaga aylanasiz desam javob bermayapsiz. Sizni javobingiz bo'ldi. Sizga javob. Keltirdim. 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 Siz o'qimagansiz. O'qimaganingiz uchun tushunmayapsiz. Endi keyingi savolga o'tamiz. Bular javobini oldi. Hamma tasdiqlayapti bu yoqda ham. Bu qizlar menimcha shishaga aylanamiz deb o'ylab yuribdi shekilli. Qizlar, tuproqqa aylanasizlar. Qizlar, o'lganinglardan keyin tuproqqa aylanasizlar. Shisha bo'lib qolmaysizlar. Mana shu ilmiy haqiqat sizlarga. Keyingi savolni beringlar.